Yana uxlayapti lan. Oybek aka, Oybek aka. Ha. Turing aka, odam kelyapti, ishni qilaylik. Yana ishmi? Ha, ishda pul topish kerak. Nima ko'raman, 200 ta ol, bitta odam top, to'g'risi kelib. Bu pullar sanaj vordini, kechadan beri ish qilyapman. O'zi kechasi 2 gacha ish qilganman, to'g'risi pullar sanaj kerak. Yaxshi bir podshoy o'zim sanab bergan ekanman. 200 ni menga beravering, o'zim sanab beraman, aka. Ke, bundan ko'ra ishni qil, mana ishni qil, to'g'risi. Voy. Qanaqa biznes aka o'zi bu qilayotgan ishingiz? Bizga ham ayting. Ke, tayyor ish. Aha. Soqqali ish. Aha. Mana. Yosh bolalar katta bo'laveradi, o'yin o'ynaveradi, o'yinchoq biznes ketaveradi. Aha. Mana shu yerda hozirgi paytda Xitoydan kelgan tayyor biznes sotiladi. Xohlasang ukam, ol. Lubo joyga qo'y. Xohlasang bu bitta biznes bo'l. Naryadan ikkita bor. Buni hozir ko'rsatib beraman. Hoja akam o'zlari chiroyli qilib aytib beradi. Kam bir vaqt beradi operatori. Bo'ldi. Hoja akam mashina ilib beraman sizga. Qadrdon obunachilar, to'g'ri tushunasizlar, hamma ham ekranga chiqavermaydi. Shuning uchun tayyor biznes sotilar ekan. Hoja aka, hozir nechta mashina bor bitta? 10 ta. 10 ta mashina. 10 ta mashina bor. Bular hammasi o'zimizni qo'l bola yasalgan nimalardanmi? Yo'q, Xitoydan zavodsiz kelgan. Pulni hammasi Xitoydan. Xitoydan kelgan zavodsiz. Mashinalar Xitoydiki. Xitoydiki. O'zi birkasi ham bor ekan. Mana bu yerda ham do'stlar, birkasi bor ekan. Xitoydan kelgan. Xitoy zavodsiz-ku. Uni Xitoydan zavodsiz. Ha, Xitoy zavodsiz-ku. Uni lispislari, tompomlari hamma yo'q Xitoydan kelgan. O tunika o'zi Xitoydan keladi o'zi u. Ha. Mo yo'q, nima temirlari shu yerdan. Chetdan nima qilgan? Chetdan. Aka, misol uchun necha yildan beri shu biznesni ichidasiz, attraksion biznesida? 10 yil ichida shu 10 yil ichida bu ishni ichidasiz. Sira bo'lmasa necha pulga kelgan Xitoyda mashina? 3 ta attraksion bor dedingiz, hozir bittasi Astadrom, Breakdance, Batutni Niagara. Shu uchovi bitta 130 mingdan oshiqroqqa tushgan. Birdaniga kelgan, ha? Ha, Xitoydan kelganda bular zavodsku. Ketdik, nima qilaylik? Qo'lni zborkani o'zingiz qildirgansiz. U tomonga o'taylik, hojiga nariga bir nimani ko'rsataylik. Do'stlar, foyda ustaringlar like qo'yib qo'yamiz. Bular buzilib, netishi qanaqa hojiga buni endi. Ishlayapti, yaxshi ishlayapti. Nimasini sumka qilish kerak? Aytavering hojiga. Uni butkani yovormadi deyapman. Ichini nima? Yo'q, atrofini. Nari tomonda aytyapsan? Yo'q, mana ro'paramiz. Ya bo'ldi mana butkasi nima kerak bu? Bo'ldi. Asosiy odamlarga, hojaga mana mana do'stlar, mana shu yerdan o'tiradigan joylar. Mana tayyor breakdance, hozir odam kam edi, syomka qilib olyapmiz. Yarim soat, 1 soatdan keyin odam ko'payib ketar ekan bu yerda. Avtodrom. Keyingisi hojaga bu breakdance. Breakdance. Oilaviy, ikkovi ham oilaviy. Ikkovi ham semeyni, ikkovi ham. Ikkovi ham semeyni. Bu nemis attraksionini Xitoyga zakaz qilib qildirganmiz buni. Aha. Nemetskiy attraksion o'zi. Hojaga endi mana sirovmasa necha pullan tashlaydi bu bizneslar misol uchun. Endi buniki alohida, buniki 2 kishi ekan buniki. Bunga 2 kishi o'tiradi bunga. Kishi ham o'tirar ekan bemalol. Bunga 2 kishi o'tiradi bunga. Naringa ham 2 kishi o'tiradi. Hojaga o'rtacha misol uchun bayram kunlari endi ko'p pul tejasa kerak. Bayram kunlari endi 20 ga dur savdo qilamiz, 20 milliongacha savdo qilamiz, 15-20 million. 15-20 million savdo qilasizlar. Bugungidagi oddiy kunlari qancha bo'ladi savdo o'rtacha? 1 million, 1.5 million. Shanba bozoriga 2-3 million. Ha, shanba bozor endi ko'proq odamlarni bo'ladi. Endi mana zavod fabrikalar ishlamaydi-ku, banklar ham oladi. Xo'p. Endi 3-chi biznes, mana yerdagi men hozir bugun ochmayapsizlar-a buni? Bugun ochmading ha, Batutimiz. Batut Niagara. Batut Niagarasi. Ha, rasmi bor, rasmni tashlab ko'rasiz. Ha, rasmni tashlab bersiz. Uni endi ko'proq bu har kuni ochilasizmi, ko'proq shanba yakshanba ochamiz. Shanba yakshanba kuni ochamiz. Bu ham bu ochiladi, bu bola bugun o'zi turibdi, sheri yo'q. Buni 2 kishi ochish kerakda buni. Ha. Tortib ochish kerak, 2 tomonini tortib ochish kerak. Bitta o'zi qiyin ochalmaydi. Xo'p, o'shaning uchun sherigina mazasi yo'q edi, bunga chiqmadi. 2 kishi ochadi buni. Yarim pulligi mana mashina bitta attraksion Batut Niagarasi. Keyin buni, keyin narigini yarim puliga avtodrom berib yuboraman deyapsiz. Avtodrom, breakdance, Batut Niagara. Batut Niagara. Batutni uzuni 12 metr, eni 7 metrlik bu. Balandligi ham 7 metr. Xo'p, buzilishi hojaga bularni. Nimasi? Buzilishi.
Buzdurish yetib olmaydimi? Yo'q. Temir narsada, lekin ishlayapti alhamdulillah. Zapchaslari bor. Zavodskoy aka bunga hamlinglar qilsin. Zavoddan kelgan zavodskoy uyda yaxshiga bilan zapchaslari bor. Avtodromniki ham bor, breakdansniki ham bor. Lekin uni ham zapchaslari bor. Muammo emas inshaalloh. Xo'p, hoja aka, endi misol uchun buni bironta olib ketaman desa, razbor qilib olib ketsa bo'ladimi boshqa? Bo'ladi. Bo'ladi, muammo emas. O'zbekiston xohlagan joyiga bunday o'zi buzib olib ketsa ham mayli. Buzib olib ketsa ham mayli. Ha, muammo emas bu. Chachiladi, misol uchun. Hamda chachiladi, bu muammo emas bu. Chunki ahli yetadigan odam, ahli yetmaydigan odam bitta nimani olib kelsa, svarshikni olib kelib, bu nimani olib kelsa muammo emas. Shuni olib borib boshqadir bu O'zbekiston, Qirg'izistonmi, Qozog'istonmi? O'zbekiston xohlagan parkga bor, undan pul o'rnatsa bo'ladi. Shu hojaga buni. To'kdi, mashina avtodrom 04 edi. Ha, 1 soatga. 04 kilometr, 04 edi. 04 kilometr 1 soatga. 1 soat tinmay ishlab tursa. Ha, ozi ko'p yemaydi u. Bunisi bular mana. Breakdance. Bu ham ko'p yeydigan tok emas. Ko'p yeydigan tok emas. Ko'p yeydigan attraksion emas. Men bitkasi, mana o'sha attraksion emas yana. Texnika bezabasi bilan hammasi bor ekan-da, hojaga. Hammayo bor. Kompressor ham ishlaydimi? Kompressor ham ishlaydi shu mandiki. Mana pult upravleniyasi, mana Xitoydagi zavodskoy. Endi bitta tomoni bordi-da, Oybekjon. Buni hozir o'zini, detskisinimi va Xitoyda o'zidan olaman desa, internetga kirib ko'rsa ham bor, yolg'on gap bas. 30 ming, 40 ming atrofida oladi. Moni o'zini, bittasini. Breakdance o'zini. Breakdance o'zini Xitoydan olaman desa, 30 ming, 40 ming dollarga oladi. Detskisini. Vzrosingini olaman desa, o'sha paytda 70 ming, 80 ming dollarga olingan. Nimalarchi yani? Batutni agar to'g'ri, u 4 ming, 5 ming dollarlik narsa, yangisi Xitoydan zavodskoy olaman desa, o'zi zavodskoy bor. E, kooperativniy bor. E, qo'l bolayasini qiladigan bor. Bu zavodskoy narsasi. Avtodromda bitta mashinasini o'zi 3 ming dollarga tushgan. Bittasi. Bitta mashinani o'zi, hatto o'zi 10 ta mashina. Mana do'stlar, endi joy masalasi. Hojaga joy, misol uchun davlat nomida joy. Misol uchun tortib qo'y, shunaqa nima narsalar bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, tadbirkor biz u. YTTQ. YTT nimasi ochilgan-a bunda? Ha, ochilgan mening nomimda-da. Ha. Mening nomimda o'zimning nomim. Misol uchun sizning nomingizni boshqa nomga o'tkazsa bo'laveradi. Ha. Men o'zim o'tkazib beraman, muammo emas. Endi haliga davlat tortib qo'y, o'zi. Yo'q, yo'q, yo'q. Birinchidan bu zavod ko'ynasi, tamojnidan kelgan narsa. Men o'zim nomiga kelgan, rastamojka ham o'zim nomiga kelgan. Buni yatadini u qolasa o'zim nomiga ochirib beraman, muammo emas. Nabodi bularni sotib olib turib, boshqa attraksion ham boshqa narsa qilsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Xohlasa o'zini qaysi viloyatga olib borib turib, qo'yib turib, buni o'rniga tipa amerikansi go'rki attraksionlar mana bizda yo'qda parkda attraksion. Farg'ona nomar parkida amerikansi go'rki yo'q. Amerikansi go'rki o'rnatsa ham bo'ladi. Uzuni qaning, katta uzun, katta joyda. Ha, joy katta. Plastikli katta. O, Marojxonaning oldigida, chinorlarning oldigida o'zimiz chiqib tozalaymiz ham. Mana qarang, bu bag'a o'rishotgan, nari ishotgandan. Mo'mbas avtodromdan nari ishotgandan. O, ketyapti-ku odam. Sen bag'i. Qadrdon do'stlar, biz Farg'onada biz Farg'ona shahrining bog'ida joylashuv Farg'ona teatrini shuni yonidan kirsa bo'ladi. Bitta parkovkasi ham bor ekan. Parkovka bemalol stoyanka ham bor, katta stoyanka ham bor ekan do'stlar. Kirasizlar, mana shu uchta tayyor biznes sotiladi. Hojagan boshqa biznesga o'taman deyaptilar. Shu sabab o'shnaqami hozir sotib yuboraman deyapti. Boshqa biznes. Agar narxlardan salkam yarim narxga berib yuboraman deyaptilar. Telefon qilasizlar, kelishib xolasalaring, uchov attraksionni olib ketib boshqa joyga qo'ysalaring ham bo'laveradi. Mana uni misol uchun bemalol. Endi buni jicha buzish qiyinroq bo'ladi, chunki listlarini, temirlarini sug'urib, pastlari ugonli qilganingizda buni. Ha, pastda listdagi ugonli bor. Ugonliga svarka bo'lganda? Ugonliga svarka bo'lgan, tayyor mashinani boshqa joyga olib borib, listlarini bo'ladi. Kimdir tayyor biznes qilmoqchi bo'lsa yoki mana attraksionlar sotib olmoqchi bo'lsa do'stlar, ekranning nomeriga aloqa chiqarasiz, nabori sotilib ketadigan bo'lsa, hojaga nomerini olib qo'yaman hojaga. Bo'ldi, bo'ldi. Aloqa chiqarasiz, sog' bo'linglar. Rahmat.